Bir, ikki, uç. Uç taraftan himoyalangan yog'och. Bu qo'lbola yasalgan simyog'och ekan. Dasturimizga Qibray tumani madaniyat mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqarolarni bir necha yillardan buyon simyog'ochlar bilan bog'liq muammolar qiynayotganligi bo'yicha murojaat kelib tushdi. Biz muammoni o'rganish uchun manzilga yetib keldik. Mana mana tortilgan simlarni ko'ryapsizlar, mana shu to'g'rimi endi mana? Simlar osilib yotibdi, hamma yo ochilib yotibdi. Simlar uzilib bir xilda yerlarga tushib qoladi. Bolalar ko'p mahallamizda. Kim ertaga bir narsa fojia bo'lsa kim javob beradi? Kim qaraydi o'zi? Mana biz talabani ko'ryapsizlar, bu dumalab bitta yantan ustiga shamollarda tushsa, bolalarimiz bor, kim javob beradi buning uchun? Mana tepada bitta katta talaba bor, shu talabadan 10 ta xonadan ulagan. Undan nariga xonadonga borgan, o'tdan iskira chiqib, olov chiqqan. Mana mana bitta uyimiz 2 marta yonib ketdi bu iskira bo'yicha. Yomg'ir yog'sa boshqasi postoyanni iskira chiqib, olov chiqib yotadi. Mana bu qo'shnining uyi prosumga yonib ketdi dedi. Stalbalar mana shaqa mana hamma o'z holicha anu taxtalarini ham ko'tarib o'tkazib qo'ygan. Ko'chamiz mana anu nima deydi? Hech bir zamon kirib kelgan ko'chaga o'xshamaydi bizani ko'chalar. O'zi mashga 11-chi yil ko'chib kelgan bo'lsam, hali 11-chi yildan beri na mahalla komissiyasi kiradi bu yerga. Na bir inson keladi. O'zingizlar qilishingiz kerak, biz qilib bermaymiz dedi. Yaqinda elektrosetdan kelib qilib beramiz, muammo aylandib ketganligisiga mana 1 yil bo'yapti. Hali hech qanaqa xabar yo'q. Buranta fojia bo'lishini kutib o'tirish shartmi shu? Mahalla keldi, necha marta kelib ko'rib ketdi, lekin hal qilib berishgani yo'q. Mana ko'chib kelganimizdagi 10 yildan oshdi, 12 yil, 15 yil bo'yapti mana. Hali shu ahvol. Hamma devor, qo'shnining devoridan ob o'tib ketilgan simlar avariyaniy ahvolda. Ochilib yotibdi. Uni ertaga yonib ketsa, uylar yonib ketsa kim javob beradi? Mana hamma yo avariyaniy ahvolda. Ana kungi iskira anaqalarda iskira bo'lib, mana bu anaqalardan olovlar chiqib, butun ustidagi klyonka plyonkalar yonib ketdi. Polni ana shu anaqada necha marta uzilib ham ketdi. Butun unaqa elektriklar ham yo chaqirsiz, tez keladigan. Buni mana betonli qilish kerak, bu chirib ketgan o'zi, bu chirib ketgan. Buni ham o'zimiz o'rnatganmiz. Mana simi necha marta uzilib ketgan, mana bittan uzilib ketgan. Mana bizanikiga ham mana shu uzilib ketganda yana boshqatdan o'tkazdik. Bu o'zi hamma tortib ketaverganda egilib ham ketyapti. Mana bu qo'shnining uyini stalbasini qaranglar qanaqa bo'lib yotibdi ana. Ani pastdagini stalbasini qaranglar. Stalba deb aytsa ham bo'lmasa kerak. Prosta turg'izib qo'yishgan yog'ochlarni. Majburan. Mashinadan boshidan oxirigacha, mashinadan boshidan oxirigacha olov chiqib yotadi. Biz o'shanda bir marta mashinada hamma bolalar o'ynayotganda bolalarimizni zo'rg'a olib qochib oldik, mashina yonib ketganda. Mana qanaqa sochilyapti. Mana shu ahvolda o'tiramiz. Shamol bo'lsa, qattiqroq chaqniydi mana mana bir g'ishlar osib qo'yganmiz. Bir-biriga anaqa bo'lib chaqniydi. Hech kim bir bo'yniga olib qilib beraman demaydi. Faqat o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Bizani harakat qilganimiz shu. Fuqarolarni qiynayotgan muammolar bo'yicha tegishli mutasaddilar bilan telefon orqali bog'lanib, muammolarning yechimi qachon ekanligini bilishga harakat qilamiz. Hozirgi kunda 96 sonli transformatorda montaj ishlari olib borilayotganligi sababli kelayotgan yilda yanvar oyining yakuniga qadar Mardona to'ra ko'chasiga o'rnatib berish rejalashtirilgan. Millar ushbu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va biz bu mavzuga yana qaytamiz.